Devam edemez. Mamlakatımızda qayta tiklanuvchi energiya manbalari va energiya tejovchi texnologiyalardan samarali foydalanishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bunga moliya muassasalari ham o'zining munosib hissasini qo'shib kelmoqda. Xususan, Capital Bank, Aksiyadorlik tijorat banki tomonidan ham bu borada qator tashabbuslar hayotga tatbiq etilmoqda. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari bu boradagi sa'y harakatlar ko'lami kengayib, yangidan-yangi loyihalar amalga oshirilyapti. Mazkur jarayonda Capital Bank aksiyadorlik tijorat banki ham faol ishtirok etmoqda. Xususan, ushbu yo'nalishdagi tashabbuslar bilan uning qator binolari ham qamrab olingan. Navbatdagi bosqich doirasida quyosh panellari Toshkent shahridagi Chilonzor bank xizmatlari ofisining tom qismida ham o'rnatildi. Biz bank xizmatlar ofisimizda quyosh panellarini o'rnatish bilan ko'plab afzalliklarga ega bo'ldik. Birinchidan biz an'anaviy elektr manbalariga qaramlikni kamaytirdik va quyosh panellari ekologik toza hamda qayta tiklanuvchi resurs bilan ta'minlaydi. Ikkinchidan quyosh panellari elektr energiya xarajatlarini sezilarli darajada kamaytirdi. Biz innovatsion energiya manbalarini joriy etish va barqaror kelajakka hissa qo'shishga tayyorligimizni namoyish etamiz. Capital Bank tomonidan yuridik va jismoniy shaxslarning qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy etishga qaratilgan istiqbolli loyihalari ham moliyalashtirilmoqda. Buning uchun qator imkoniyatlar yaratilgan.